Assalomu alaykum aziz gulshodalari. Bizda mana suk klientlar oilasidan har xil turli xil turlari. Hop. Bular shunaqa tuvachalarda bo'ladi. Ildizlari mana hozir ko'rsataman. Ildizlari holati rosa zo'r. Mana holati yaxshi bo'ladi. Bunaqa qilib detkachalab beradi bir-biridan. Mana har xil turlari bor, juda chiroyli. Buni kompozitsiya uchun ham ko'pchilik oladi. Tuvaylarga har xil gullardan qilib kompozitsiya qilsalaring bo'ladi. Mana bo'ladi, qaranglar. Duel bo'lib. Keyin bular daraxt bo'lib o'sib ketadi. Daraxt bo'lib o'sganda ham juda chiroyli bonsaylar bo'ladi. Narxi 15 ming so'mdan. Ba'zida kommentariyalarda 1-2 ko'zimiz tushib qolyapti, qimmat ekan degan gaplar. Qimmat bo'lsa, arzon joydan bemalol topib olaveringlar. Hech kim sizlarni majburlamaydi. Mana oling deb. Shuning uchun iltimos unaqa kommentariyalar yozmasdan bizga ham o'zlaringni ham dillaringni xarid qilmanglar. O'zi doim negativ ham har doim hamma joyda negativ bo'ladi. Bunga e'tibor bermaymiz, lekin gohida shuna narsalar insonni ko'nglini xira qiladi. Iltimos, agar arzon joyini bilsalaring, bemalol o'sha joydan olishinglar mumkin. Biz sizlarni majburlamaymiz, bizdan olinglar deb. Biz o'zimiz uchun yaxshi klientlar bilan ishlashda mamnun bo'lamiz. Xo'p. Mana shu klientlar kimga kerak bo'lsa, chiroyli qilib xollasalaring, kompozitsiya qilib, banza aliga enli tuvaylarga chiroyli qilib ekib berishimiz mumkin. Har xil gullar aralashtirib, kompozitsiya qilib biladi, narxi menda 15 ming so'mdan. Mana har xil turlari bor, ko'rib turibsizlar. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar, zakaz bo'lsalaring, dostavka qilib beramiz. Telefon nomerlarimiz 91-666-89-82. Mana ildizlarni ko'rib turibsizlar, juda chiroyli. Kichkina mittichcha narsalar, katta emas mana. Shuning uchun masini razmerini ko'rsatdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilimizni ko'pchilik so'raydi, doim yozib qo'yaman. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Sobo'yi, 29-marta bo'ldi-da. Uyimizda kelib ham tanlab ketishinglar mumkin, lekin hozir qish bo'lgan sababli bizda issiqxona yo'q. Shuning uchun gullar uyga kiradi. Hozircha qish ichi onlayn savdo qilamiz. Yana bahordan bemalol kelib uyga tanlab ketishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.